Assalomu alaykum hurmatli Forslik kanali kuzatuvchilari. 71 yo'nalishi bo'yicha ikkinchi qadamjoga yetib keldik. Bu kishi Hoji Abduxoliq G'ijdoniy rahmatullohning xalifalari bo'lib hisoblanadilar va Orif Ar-Revgari bo'lib, bu kishining manzil topgan joylari Buxoro viloyati Shofirkon tumanida joylashgan. Hozir ichkariga kiramiz va batafsilroq ma'lumot beramiz. Hazrat Hoji Orif Mohitabo nomi bilan mashhur bo'lgan Orif Ar-Revgari Buxoro viloyati Shofirkon tumanidagi Revgar qishlog'ida tug'ilganlar. 100 yildan ziyod umr ko'rib, 1259-yilda vafot etganlar. Qabrlari ko'rib turganimizdek Shofirkon markazidagi obod ziyoratgohga aylantirilgan. Hoji Orif Ar-Revgari o'rta bo'yli, oy yuzli, katta ko'zli, qoshlari kamon, butun vujudlaridan mushk ambar hidi anqib turadigan avliyo zot bo'lganlar. Hoji Orif Ar-Revgari silsila-i sharifdagi 11-xalqaning piri murshid bo'lib hisoblanadilar. Bu zot sharif shariat va tariqat ilmlarini Hoji Jahon Abduxoliq G'ijdoniy rahmatullohdan o'rganganlar. Hoji Orif Ar-Revgari Hazrat Abduxoliq G'ijdoniyning 4-xalifalari bo'lib hisoblanadilar. Bu kishining haqlarida maqomotda juda ko'p ma'lumotlar berilgan. Bir qisqa hikoyani ko'rib o'tamiz. Risola-i Sig'noqiy asarida bayon etilishicha, kunlardan bir kuni Hoji Ahmad Yassaviy taom pishirayotib, muridi Hoji Do'g'iyni G'ijdonga borib, Hoji Abduxoliq G'ijdoniydan qatiq olib kelishini buyuradilar. Hoji Do'g'iy G'ijdonga yetib bormasanoq, G'ijdoniyning xalifalari bo'lgan Hoji Orif Ar-Revgari Ahmad Yassaviy huzurlariga qatiq olib keladilar. Bundan xabar topgan Hoji Do'g'iy, Orifning holi mendan ustun keldi, deya Hoji Orif Ar-Revgarining kamolotlarini e'tirof etadilar. Alloh taolo barcha o'tganlarimizni o'z rahmatiga olsin. Bizlarga ham ularga nasib etgan ilmlardan, taqvolardan, yaxshiliklardan nasib aylasin.